Deb qo'ymang. Qani boshladi. Video haqida. Do'stim, молодец. Ayollar Tinishmayapti. Boshidan. Hatto to'ylarda ham tinishmayapti. Kimga yoqar kimni oddiy kiyasi, xizmatingizda bugun shodlik studiyasi. Hatto ko'ngil nima bilmay qolasiz, kimga yoqar bular hatto firog'i, ko'zimni olyapti qarang chirog'i. Yaxshi kunlar kelar bilmayaptilar, hatto do'stlar bugun tinmayaptilar. Ba'zan kimlargadir yoqib yashaydi, reklamani очки ga osib yashaydi. Bilmay qolamiz, bilsak bo'ldi, faqat to'yga to'lamiz. Shoir aytib berar, lekin maqolni chiroyli qo'yibdi akam soqol. Hayotda ko'p ishlar bo'lib turadi, ko'nglingiz ham nurlarga to'lib turadi. Kimlardir yurakni g'ashlab yashaydi, do'stingiz bo'ynini qashlab. Hayotda ko'p ishlar bo'lib turibdi, ko'ngil ham nurlarga to'lib turibdi. Kimlarnidir bo'ldilar ba'zida oldi, yurib tursa bo'ldi 686. Hayotda ko'p ishlar bo'lganini qarang, o'zimiz ham hayotda yuramiz qarang. Turishidan o'xshaydi, bilaman shepka, kiyyapti yarashib qop-qora kepka. Ne kunlarga qoldik bilmay ham qoldik. Ba'zan kimlarnidir ko'nglini oldik. Ba'zan chekkalardan topib joyini mazza qilib ichyapti qarang choyini. Evoh, ko'ngil nima bilmayapti bu, hatto o'tirib olib tinmayapti. Meni bo'lsa ketsa kerak kemirib, o'shaning uchun ketyapti qarang sen. Uylanmaganlarga ayting, uylanmaganlarga. Odamlar so'raydi ba'zan holini. Ukol bilan tinchlar bular mol. Lekin bilishmayapti, hatto ular mol bilan tinishmayapti. Nelar bo'lmaydi deysiz ba'zida qo'lda, ular yurishibdi hozircha cho'lda. Lekin bilishmay qoldi, yana kimlarnidir ko'nglini oldi. Kimlargadir ba'zan yoqib yuradi, kimlar bularni ham suyib yuradi, chunki oq paypoqlar kiyib. Shunaqadir bilmay qolasiz. Bir Aro qiziqadi o'shanda. Ularga berishib oddiy qaqani moldan qilishyapti bular. Uylanmaganlarga ham bitta aytib. Do'stingizni ko'rib Qo'shib ol, mo'min kim? oling. Uylangandan keyin o'rganib oling. Yaxshi kunlar kelar bilmay qolasiz. Ko'rsangiz bo'ldi, do'stingizni o'yga solasiz. Uylanmaganlar bormi? Uylaning asta, hech qachon yuragingiz bo'lmasin. Ularni ko'rsangiz yurasiz asta, ortidan davrlar surasiz asta. Bir mahallar bog'ni kezib yurgansiz, bilaman kimnidir. Hayotda ne ishlar bo'lib turadi. Yo'qotmaydi hatto oddiy izini mashinaga yopishtirib olgan bilaman qizini. Bilmayaptimi? Axtarib topolmay oddiy oyini bugun yo'qlab qo'yay Mo'min toyi. Qaqadir ketdi, yuribsa bo'ldi 720. Fermerlarga ham bo'lsin bitta fermerlarga. Ha, bor, ko'p, ko'p. Ba'zan kimni yuragini g'ashlashyaptimi? Endi ular asta ishlashyaptimi? Ba'zi narsalarni kechib ham ketdi, chunki ko'p narsa sen ekan. Nima klasterga Ba'zan kimdir hasratdan kuyib o'lyapti, teray qoldi-yu deb xursand. Klaster yaxshi-yu bilishmayapti, hatto ortidan ham tinishmayapti. Klaster bilan ularni bilaman, ishi yo'q, o'shaning uchun o'shandan beri bitta tishi yo'q.